Assalomu alaykum. Kunning muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan efirda hudud informatsion dasturi. Studiyada men Dildor Abduxalilova va hamkasbim Jamshid Hojakbarov. Assalomu alaykum. Yurtimizda issiqxona maydonlari ularda yetishtirilgan mahsulotlar hajmi 3 barobarga ko'paygan. Bugungi kunda yoqilg'isiz istiladigan issiqxonalar barpo qilish amaliyoti ham ommalashib boryapti. Prezidentimiz tomonidan ushbu tajriba ma'qullanib, ularni ko'paytirish, dehqonlarga tayyor holda qurib berish zarurligi ta'kidlandi. Buning uchun oilaviy tadbirkorlik dasturi doirasida 100 million so'mgacha garovsiz kredit beriladi. Kuni kecha davlatimiz rahbari raisligida ana shunday muhim masalalarni o'z ichiga olgan agrar sohani rivojlantirish masalalariga bag'ishlab video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Muxbirimiz Umid Olimova batafsil hikoya qiladi. Qishloq xo'jaligida unumdorlikni oshirish bevosita ekilayotgan urug' navlariga bog'liq albatta. Yurtimizda 1 gektar maydondan olinadigan o'rtacha hosil ilg'or mamlakatlardagiga qaraganda kam, lekin o'g'it ham, yoqilg'i ham, suv ham 2 karra ko'p ishlatiladi. Bu yildan ilk bor chetdan olib kelingan chigitni ekishga ruxsat beryapmiz. Bir oydan keyin chigit ekish boshlanadi, lekin shu paytgacha paxtachilik kengashi raisi Abdurahmonov, karantin Ergashev viloyat hokimlari bir to'xtamga kelib, qayerdan qanday navli urug' olib kelib, qayerga ekishni xalqigan yo'q. Mazkur yo'nalishdagi ishlarni yanada rivojlantirish maqsadida prezident mutasaddilar oldiga bir nechta vazifalarni qo'ydi. Umuman Abdurahmonov hokimlar va klasterlar bilan faol ishlab, bu yil 100 ming gektarda yuqori hosildor xorijiy paxta navlarini ekaman degan gapi ustidan chiqishi kerak. Shuningdek, dehqonlarni yangi agrotexnologiyalarga o'qitib, hosildorlikni paxtada 50 sentner, g'allada 100 sentnerga yetkazish mumkinligi aytildi. Hozirga qadar 5 ta davlatdan yangi paxta navlarini, seleksiya navlarini olib kelish bo'yicha rejalarni aniq tasdiqlab olganmiz. Bu bo'yicha butun tizimni yaratib berganlar, endi mana shu ekish sezoni yaqinlashyapti. Mart oyiga qadar mana shu urug'larni dehqonlarimizga taqdim berishimiz kerak. Bu bo'yicha majburiyatlarni oldik. Hamma shart-sharoitimiz bor. Davlatimiz rahbari fermerlarning manfaatdorligi masalasiga alohida e'tibor qaratdi. Alohida aytib o'tish kerak, fermer xo'jaliklarining barqarorligida xarajat kamligi ham muhim. Prezidentimiz juda fermerlarga yaxshi erkinliklar yaratib bermoqda. 2023 yilda oladigan bo'lsak, g'alladan o'rtacha 75 sentner g'alla oldik. Qolganini birja orqali sotildi. Mana bu yil saqlash, tashish hammasi byudjet tomonidan qoplab beriladigan bo'lyapti. Albatta bundan xursandmiz. Bu yildan boshlab har bir fermer klasterni o'zi tanlash imkoniyatiga ega. Erkin faoliyat yuritadi. Chetdan urug' olib kelib, o'zi tanlagan urug'ni ekishi mumkin. Mineral va mahalliy o'g'itlar. Selektordan muhtaram prezidentimiz kunlik ishlab chiqarishni 6000 tonnadan 9000 tonnaga oshirishga topshiriq berdi. Albatta bu ham fermerga bir yengillik. O'g'it ko'paysa, albatta hosildorlik oshadi. Manfaatdorlikni yanada oshirish uchun bu yil paxtachilikda bo'lgani kabi g'alla yetishtirishda ham imtiyozli kreditni to'g'ridan-to'g'ri fermerga berish tizimi joriy qilinadi. Har yili 13 fevral Butunjahon radio kuni sifatida nishonlanib kelinadi. Fursatdan foydalanib, sana munosabati bilan hamkasblarimizni tabriklaymiz. Radio faoliyatini yanada ommalashtirish borasida poytaxtimizda turli tadbir va konferensiyalar tashkil etilmoqda. Muxbirlarimiz ayni jarayonlardan xabar berishadi. 12 fevral kuni O'zbekiston Milliy media birlashmasi tomonidan unga a'zo teleradio kanallar vakillari uchun Butunjahon radio kuni munosabati bilan radioda milliy kontentning o'rni mavzusida xalqaro konferensiya o'tkazildi. Spikerlar tomonidan nafaqat radio, balki nodavlat telekanallarda ham milliy kontentni ko'paytirish, ijtimoiy, siyosiy, madaniy, ma'rifiy dasturlar sonini oshirish, mahalliy va xalqaro ommaviy axborot vositalari o'rtasidagi hamkorlik munosabatlarini mustahkamlash kabi masalalar to'g'risida fikr-mulohazalar bildirildi. Yig'ilishda ayniqsa xorijiy seriallar tanqid ostiga olindi. Ularning milliy qadriyatlarimizga salbiy ta'siri, yoshlarni o'z g'oyasiga ergashtirayotgani sababli prime time vaqtlarida bu kabi seriallarni bermaslik taklif etildi. Bugungi kunda yoshlarni ko'proq milliylikka targ'ib etish, xorijdan kirib kelayotgan milliy qadriyatlarni o'zlashtirish emas, balki o'zbekona urf-odatlarni, o'zbekchiligimizni targ'ib etish asosiy masala bo'lib turibdi. Va o'ylaymanki, biz tarqatayotgan telemahsulotlar, ko'rsatuvlar, radio loyihalarida bu yoshlarga yaxshigina ta'sir etadi. Tadbir so'ngida O'zbekiston Milliy media birlashmasiga a'zo teleradio kanallarni moliyaviy jihatdan qo'llab-quvvatlash masalalari muhokama etildi. Tashkil
o'tkazilgan 2 kunlik xalqaro konferensiyada Milliy media birlashmasiga a'zo nodavlat radio kanallari vakillari hamda xalqaro ekspertlar ishtirok etishmoqda. Bitta huquqsiz, bitta qurol aslahasiz butun Hindistonni, butun dunyoni Mahatma Gandhi zabt etdi. Mahatma Gandhining kuchi radioda bo'lgan. Agar radio bo'lmaganda Mahatma Gandhi balki shuncha muvaffaqiyatga erishmasdi. Radio ko'rsatadimi degan savolga albatta ha deymiz. Radio ko'rsatadi. Kech kuz oqshomlari, qishloq ko'chalari, shildirab oqayotgan soylar degan ovozni eshitgan odam albatta tasavvuriga keladi. Demakki, radio ko'rsata oladi. O'zbekistonda radio bundan roppa-rosa 97 yil oldin ish boshlagan. Konferensiyada o'zbek radio to'lqinlari yurtimizning chekka hududlariga, balki boshqa davlatlarga ham yetib borishi alohida ta'kidlab o'tildi. Shunaqa o'ylaydiki, hatto yosh kattalar hamkasblarimiz endi nima qilamiz? Bundoq bo'lib ketdi, bundoq bo'lib ketdi, hamma internetga o'tib ketdi. Men ijodkorman. To'g'ri, radio boshlovchiman, lekin ijodkorman. Meni ijodimni, meni gapirayotgan gapimni, meni nutqimni, meni dasturimni odamlar televizorda ko'rdinimi, radioda eshitdinimi, YouTube'da ko'rdinimi? Muhimi ko'rsin. Tadbirning birinchi qismida xalqaro ekspertlar so'zga chiqib, turli xil masalalarni muhokama etishdi. Ikkinchi qismi esa tushlikdan so'ng davom ettirilishi kutilmoqda. Uni markaziy studiya informatsion dasturi orqali tomosha qilishingiz mumkin. Muhammad Amir Hayotzoda Abdujalil Abdusamatov hudud informatsion dasturi uchun. Samarqand shahrida yovvoyi hayvonlarning ko'chib yuruvchi turlarini saqlash bo'yicha yirik anjuman davom etmoqda. Unda jahonning 133 davlatidan tashrif buyurgan delegatsiya a'zolari ishtirok etmoqda. Nufuzli konferensiyaning 2-kun tafsilotlari bilan hamkasbimiz Ruxsora G'ofurova reportajda tanishasiz. O'zbekiston transchegaraviy tabiiy parklar yaratish bo'yicha mintaqa mamlakatlari bilan yaqin hamkorlik qilmoqda. O'zbekiston Ustyurt platosi kengliklarida yashagan va inson omili ta'sirida yo'qolib ketgan Osiyo qoploni populyatsiyasini qayta qilinishtirishni boshlaydi. Bu haqida xalqaro anjuman ishtirokchilariga mamlakatimiz prezidentining murojaatnomasida aytib o'tilgan. Bugun noyob jonivorlarni asrab qolish uchun ular o'tadigan migratsiya yo'llari juda muhimdir. Anjumanda Markaziy Osiyo davlatlari vazirlari va xalqaro tashkilotlar rahbarlari o'rtasida migratsiya turlari va transchegaraviy yo'laklarni himoya qilish bo'yicha birgalikdagi harakatlarga qaratilgan qator kelishuvlarga erishildi. Shimoliy hududlardan to Afrikagacha bo'lgan, demak, o'shanaqa migratsiya yo'llari bor. O'sha migratsiya yo'llarini biz ochib berish nuqtai nazaridan, demak, xalqaro standartlar asosida bizni mana Markaziy Osiyo davlatlarimiz barcha davlatlari hozir imzolashdi. O'zim ishlarni amalga oshiradigan bo'lsak, o'zimizni bioxilma-xilligimizni saqlab qolishga, rivojlantirishga ham erishamiz. Yana bir muhim ma'lumot. Qoraqalpog'istonning Jiltirbas ko'li xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan suvli botqoqli yerlar ro'yxatiga kiritildi. Shu vaqtgacha O'zbekistondan xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan Ramsar suvli botqoqli yerlar ro'yxatiga, ya'ni Dengizko'l ko'li, Arnasoy ko'llar tizimi, To'dako'l va Quyummozor suv omborlari, Sudochi ko'llar tizimi kirgan. Konferensiyada suvli botqoqli yerlar bo'yicha Ramsar konvensiyasining bosh kotibi doktor Musonda ham ishtirok etmoqda. As I presented the certificate. Men suv botqoq yerlari bo'yicha konvensiyaning bosh kotibiman va ko'chib yuruvchi turlar konvensiyasining 14-chi yig'ilishida ishtirok etayotganimdan juda xursandman. Hayotim davomida ko'plab shunday hududlarni ro'yxatga o'tganligi bo'yicha sertifikatlar topshirganman. Qoraqalpog'istondagi Jiltirbas xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan suv botqoq yerlari haqidagi sertifikatni O'zbekiston bosh vaziriga taqdim etdim. Bu juda muhim voqea, sababi bu ko'chib yuruvchi turlarning go'zal joylarda o'sishi va omon qolishi uchun qilingan eng katta harakatning boshlanishidir. So I'm very excited and Ruxsora G'ofurova, Sirojiddin Hoshimjonov, hudud informatsion dasturi uchun Samarqanddan. Ma'lumki, mamlakatimizda har yili sohalar kesimida o'rtacha nominal ish haqqi miqdori e'lon qilinadi va afsuski, bu ro'yxatning eng quyi qismini doim ta'lim va sog'liqni saqlash tizimi vakillari egallashadi. Masalan, 2023 yilda respublikada o'rtacha oylik miqdori 4 million 92 ming so'mni tashkil etgan bo'lsa, ta'lim yo'nalishida faoliyat yurituvchilar o'rtacha 2 million 930 ming so'm maosh olishgan. Albatta, qayerda rag'bat va yaxshi haq to'lansa, o'sha yerda eng yaxshi mutaxassislar faoliyat yuritadi. Shu bois mamlakatimizda o'qituvchilarni rag'batlantirish, maoshini oshirish borasida amaliy ishlar boshlangan. Natijada minglab oliy toifali izlanuvchan pedagoglar 1000 AQSh dollari miqdorida daromadga ega bo'lishyapti. Hozirgi lavhada bu haqda batafsil so'z boradi.
Amerika Qo'shma Shtatlari, Janubiy Koreya, Singapur kabi dunyoning eng ilg'or mamlakatlarida o'qituvchilik kasbi eng ko'p maosh to'lanadigan kasblardan hisoblanadi. Ammo ming afsuski, uzoq yillar mobaynida mamlakatimizda o'qituvchilar eng ko'p ishlagan, ammo eng kam oylik olgan insonlar qatorida turishdi. 2021-yilda ilk marotaba davlatimiz rahbari pedagoglar oyligini 1000 dollardan oshirish taklifini ilgari surdi. Endi maktablarimizda turli qog'ozbozliklar va jamoat ishlaridan ozod bo'lgan, huquqlari qonun bilan himoyalangan pedagoglar faoliyat yuritishmoqda. O'qituvchi bo'lganimga pushaymon bo'lgan kunlarim bo'lgan. Qayerda moddiy yaxshi taqdirlansa, odamni ishlash ishtiyoqi o'zgaradi. Ko'plab oliy ma'lumotli ustozlarimiz bozorga tirikchilik g'amida chiqib ketdi. Nimagaki maktab oyligi bu narsani ta'minlab bera olmayapti. To'g'ri, oyliklar birdaniga sezilarli darajada oshmadi hali, ammo o'z ustida tinimsiz ishlaydigan ustozlarning yelkasiga shamol tegdi. Oliy toifali turli sertifikatlarga ega yutuqlari boshqalarga o'rnak bo'ladiganlar maktabda ishlab ham ko'p maosh ola boshladi. Poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi 86-maktabning tarix fan o'qituvchisi Kattabek Ochilov ana shunday pedagoglardan. Oliy toifali ustozman. Shu vazir jamg'armasini qo'lga kiritganman va oyligim o'z-o'zidan 1000 dollardan oshib ketgan. Hozirgi kunda qo'lga tegadigan oylik 13 milyondan oshiqroq. O'quvchingiz respublika fan olimpiadasida o'rnasa sizga qo'shimcha 100%gacha ustama beradi. Qolaversa o'sha qizil maktab doirasidagi maktablarda ishlaydigan bo'lsangiz, unga qo'shimcha ustamalar beradi. O'sha har bir kriteriyaga javob beradigan tarix fan ustozi 20 million oylik olsa bo'ladigan sharoit bor yurtimizda. Yana bir qahramonimiz esa yaqinda poytaxtdan uy sotib olishni reja qilyapti. Albatta, bunga bir yildan buyon yuqori maosh olishi sabab bo'lgan. Nayila Ishimbayeva o'qituvchilarning ortiqcha vaqt gerçiliklerden azat edilişi yanada koprak oz üstüde işleş imkanını berdi diye takitledi. Men 18 million so'm maosh olaman. Ko'pchilik ishonmasligi mumkin, ammo bu haqiqat. Bir yil avval Angren shahridan ushbu maktabga ishga kelgandim. Yaratilgan sharoitlardan unumli foydalanib, bugun kasbim ortidan yaxshigina daromad ham topyapman. Menimcha, bugun o'qituvchi qo'shimcha keraksiz ishlardan ozod bo'lgani uchun ham o'z ustida ishlay olyapti. Совершенствуемся и работаем только над собой. O'qituvchilar eng qimmatli resurs, ya'ni insonni tarbiyalaydi va ta'lim beradi. Ularning mashaqqatli mehnatiga munosib haq to'lash davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Bu boradagi tizimli ishlar esa hali davom etadi. Dasturimiz davom etadi. Ma'lumki, 2021-yilda aholini davlat hisobidan bepul tibbiy xizmat va dorilar bilan ta'minlash loyihasi ishlab chiqilgan edi. Unga ko'ra, kasalliklarni erta aniqlash va xizmat sifatini yanada oshirish maqsadida shifoxonalarda kafolatlangan tibbiy paketlar tashkil etildi. Natijada yurtdoshlarimizga bepul dorilar berilishi birlamchi bo'g'inga tushirildi. Xo'sh, ushbu dori vositalari kimlarga beriladi? Bu preparatlarning respublikamizning barcha markaziy va oilaviy poliklinikalardan olish imkoni bormi? Muxbirimiz Tabassum Utamurodova mazkur savollarga javob olish maqsadida poytaxt va bir qator hududlardagi holatni o'rgandi. Yurak xastaliklari, kam qonlilik, ko'z kasalliklari va bolalar uchun xavfsiz dorilarni bepul olish mumkinligini bilasizmi? Yo'q, nima xabarim yo'q. Bilmadim. Xabarim yo'q, eshitmayapsiz? Yo'q. Olmaganman. Bepul bersa, konechno, hammaga yaxshida, albatta. Yo'q, endi eshitmayman lekin. Bugun aholiga berilayotgan bepul dorilarning umumiy soni 235 ta. Undan 120 turdagisi oilaviy yoki markaziy ko'p tarmoqli poliklinikalarda beriladi. Qolgan preparatlar va tibbiy buyumlar esa tuman, shahar shifoxonalari va tug'ruxonalarda shifokorlar tavsiyasi bilan bepul berilishi belgilangan. Rozostatin dorimiz bor. Bu preparat qonda xolesterin miqdorini tushirib beradi. Lapiramid dori vositamiz bor. Bu ich surishni oldini oladi. Suyuqni o'rnini bosuvchi preparatlar bilan ta'minlanganmiz. Bitta emas, bir necha turdagi temir preparati dorilarimiz bor. Bundan tashqari bolajonlarimiz ko'p isitmalashadi. Suspensiya shaklida parastamol qon bosimini oshishga tavsiya etiladigan dori vositalarimiz. Infeksion kasallikda antibiotik dori vositalarimiz mavjud. Poytaxtimizdagi Olmazor tumanida joylashgan markaziy ko'p tarmoqli poliklinikada ham aholi ehtiyojidan va kasallik turiga qarab 119 turdagi dori vositalari aholiga bepul berilyapti. Shuningdek, tumanda 44 nafar buyrak va jigar ko'chirib o'tkazish amaliyotini boshdan o'tkazgan hamyurtlarimiz bor. Davlatimizda masalan, misol uchun tarkibida takralimus dori vositasi bo'lgan narxi 600 ming. O'rta hisobda 50 AQSh dollari teng dorilar bilan tekin ta'minlab kelmoqda. Ushbu dori bilan ta'minlashda juda ko'p uzilishlar bo'lardi. Bemorlar majbur bo'lishardi o'zining yonidan borib shu qimmat baho dorini sotib olishga. Hozirda endi bir necha oyga
yeterli derecede hacimde bemorlarimizni ushbu dori vositasidan ta'minlayapmiz. Har bir poliklinikada bepul dori preparatlari beriladigan xona va zaxirasi bo'lishi kerak. Xo'sh, hududlarda ham kafolatlangan tibbiy paketlar bormi? Undan aholi vakillari qanchalik xabardor? Hamkasblarimiz Jizzax va Surxondaryo viloyatidagi dori ta'minoti va zaxirasini o'rganishdi. 120 turdan ortiq dori-darmonlar keladi. Birinchi oilaviy poliklinika 4 ta mahallaga qaraydi. Aholimiz yaxshi, keladi dori-darmonlarga. Bir kunda bitta mahallada masalan 15 ta, 20 ta shunday keladi. 90 xildagi dori-darmon, reaktivlar va bog'lov materiallari 57 turdagisi mavjud. Haqiqatdan ham oldini yo'q edi. Bir oddiy tabletka ham berilmasdik fuqarolarimizga. Endi bir dorisini yurak kasalligi kasallangan bemorlarimizga uyigacha yetkazib beramiz. Masalan, kamqonlik bilan bayatdim 7200 nafar. Ya'ni 2000 ga yaqin homilador bor ichida. Bularga oddiy bir temir preparat retsepti yozib berardik, borib oling deb. Mana shular to'liq ta'minlayapmiz. Qayd etish kerak, bugungi kunda tibbiyotga byudjetdan ajratiladigan yillik mablag' hajmi 6 milliard dollarga yetdi. Xususan, birlamchi bo'g'in orqali eng ko'p uchraydigan 10 ta kasallikni davolash va davlat tibbiy xizmatidan iborat kafolatlangan tibbiy paketlar aholiga bepul taqdim etilmoqda. E'tibor bering, bepul dorilar shakllantirilgan ro'yxat har bir muassasada bo'lishi kerak. Tabassum Otamurodova, Asilbek Olimov, Sirojiddin Hoshimjonov, Hudud informatsion dasturi uchun. Dildora, bilasizmi, bugun kunda ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan ayollar sonining ortib borayotgani ham quvonarli albatta. Navbatdagi reportajimiz qahramoni ana shunday soha fidoilaridan biri Farg'onalik yo'l patrul xizmati xodimasi Kamola Po'latovadir. U 7 yildan buyon avtomobil yo'llarida inspektor bo'lib faoliyat yuritadi. Navbatdagi reportajda qahramonimizning ish faoliyati bilan yaqindan tanishasiz. İçki işler tizimide bundan 13 yıl avval faaliyetini başlayan Kamola Po'latova o'sha payt 19 bahorni qarshilagan yoshgina qizaloq edi. İçki işler Vazirlik Akademiyasini serjantlar tarkibini tayyorlar oliy kursini bitirib kelganimdan keyin Furqat tuman ichki ishlariga jazoni ijro etish hozirgi propatsiya bo'limiga ishga kelganman. U tumanga birinchi ichki ishlar xodimasi ayol kishi borgan ekan, u tumanni juda ham iliq kutib olishgan. Mani juda ham hamma havas qilgan. Ichki ishlar tizimidagi turli yo'nalishlarda 6 yil davomida faoliyat yuritgan Kamola 2018-yildan boshlab Qo'qon shahrida yo'l patrul xizmati xodimasi sifatida ish boshlagan. Ko'pchilik haydovchilar uchun noodatiy tuyulgan bu jarayon ortidan fuqarolar hatto istalik uchun suratlarga ham tushgan. Boshida hayratlanishgan, ko'chaga chiqib ishlaganimda kelib rasmlarga olib ketishgan, birga rasmga tushib olaylik ham deyishgan. Bor shunaqa farzandlari bilan kelib rasmga tushib ketaylik, ilohim qizimiz ham sizga o'xshagan yo'l patrul xizmati xodimasi bo'lsin, ko'chada ko'p ko'ramiz sizni, juda ham qattiq qo'lga o'xshaysiz deyishadi. Ammo shunga qaramay xizmat faoliyati davomida ba'zi qoidabuzar haydovchilar qarshiligiga ham duch kelgan. Kameram turibdi. 2020-yilda esa homilador paytimda tazyiq bo'lgan, o'sha kuch ishlatish jarayoni bo'lgan, ma'muriy bayonnomamni yirtib tashlagan jarayonlarimiz bo'lgan, uni hujjatini olib, men ichki ishlar boshqarma boshlig'iga olib kelib beradigan jarayonimda yo'lda to'xtatib, menga faol qarshiliklar bo'lgan. Ba'zi qo'shtirnoq ichidagi haydovchilardan tashqari ayol kishining avtomobil yo'llarida jamoat tartibini saqlash, yo'l transport hodisalarining oldini olish borasidagi mashaqqatli ishlarini dildan his etadigan fuqarolar ham borligi Kamola Po'latovaning ishga bo'lgan mehrini yanada oshiradi. Yilcha oldin qish paytlarida Qo'qonda elektr ta'minot 3 kun umuman bo'lmadi. Biz faqat chorrahalarda turdik o'sha paytda. Haqiqatan ham sovuq o'tib ketdi. Yana fuqarolarimiz haqiqatan ham juda ham rahimdilki, turgan joyingizda issiq-issiq kofe jo'natib yuborishadi. Shu iching sovqatib qoldingiz, haqiqatan ham rahmi keladi odamlarda. Yoki yozda turib choraha o'tkizdiramiz, shunaqa issiq oyoq tagidan issiq o'tishini men shu yozda tushunamanda. Qiyinchiliklari ham bor, o'ziga yarasha xursandchilik kunlari ham bor. O'ziga yarasha sharafli kasb deyman.
yo'l patrul xizmati xodimi bo'lish hammaga emas. Ayni dam 2 nafar farzandning mehribon onasi. Vafoli turmush o'rtoq va pazanda kelin bo'lgan Kamola Po'latova bir vaqtning o'zida ham oiladagi ayollik vazifasini o'tib, xizmat faoliyatida ham samarali ish olib boradi. Aslida bugungi qahramon ayolimizning tanlagan kasbi nozik xilqat vakillari uchun og'irlik qilgandik. Lekin u otasiga havas qilib, ichki ishlar xodimi bo'lishni chin dildan istagani uchun bugun o'z maqsadiga erishib, faolligi, aql zakovati va o'z mehnati bilan jamiyat osoyishtaligini ta'minlashda sidqi dildan xizmat olib bormoqda. Muhammad Sidiq Usmonov, Ravshan Abjonov, Hudud informatsion dasturi uchun Farg'onadan. Yurtimiz aholisini turar joy bilan ta'minlash maqsadida respublikamizning barcha hududlarida zamonaviy ko'p qavatli uylar qurilmoqda. Jumladan Andijonda ham har yili ana shunday xonadonlar o'z egalariga topshirilyapti. Biroq ayrim yangi qurilayotgan uylardagi kanalizatsiya bilan bog'liq muammolar aholining noroziligiga sabab bo'lmoqda. Xususan, Baliqchi tumani Avesto mahallasidagi 30-uyda istiqomat qiluvchilar ham mana bir necha yildirki uylari atrofidagi vaqtinchalik o'rnatilgan suv quvuridan aziyat chekmoqdalar. Dilfuza Ahmedova ayni manzilda bo'lib holatni o'rgandi. Yashash uyimizning atrofi botqoqlikka aylandi. Bu yerdan taralayotgan qo'lansa hidga chidab yashashning iloji bo'lmayapti deb murojaat yo'llagan Baliqchi tumani Avesto mahallasi Yangi hayot ko'chasining ko'p qavatli uylarida istiqomat qiluvchi aholi muammolarini o'rgandik. 20 kundan oshdi menimcha bu holatga. Hidiga ham mana tur bo'lmayapti buni. Ma'lum bo'lishicha 2019-yilda foydalanishga topshirilgan 24 ta xonadon egalarining yangi uy olib ham xursandchiligi uzoqqa bormagan. Mana 4 yildirki kishi tabini xira qiluvchi kanalizatsiya chiqindilari va suvni to'plash uchun mo'ljallangan quvurlarni to'lib toshib chiqishi aholi noroziligiga sabab bo'lmoqda. Bu ko'rayotganimiz holva. Umuman bayda yurib bo'lmaydigan darajada o'tib ketadi. Endi bilmadim, endi sizlardan mahallali nomidan men ham iltimos qilaman. Bir endi chora tadbirlarini ko'rib, hokimiyatdagilar ham bir unday ko'rib e'tiborga olib, shu endi aholiga zicha yordam berishini so'raymiz. Fuqarolar murojaatini o'rganayotganimizni eshitgan mutasaddilar yetib kelishdi. Ana endi muammo bartaraf etiladi degan umidda edik, biroq mas'ullar ham muammo yechim bo'yicha biron tayinli javob ayta olmadilar. Anchadan beri o'sha 1 yil, 1 yarim yildan beri tuman hokimligi, boshqaruvchi kompaniya tomonidan bir necha marotaba homiylik hisobidan tortib bartaraf etilgan. Bu boshqaruv servis kompaniyasiga a'zo bo'lib belgilangan tartibda majburiy badal to'lovlarini o'z vaqtida to'lab borishsa, bunday muammolar yuzaga kelmaydi o'zi asli. Lekin bu masalamiz hal bo'lguncha buni chorasini ko'rib bartaraf etib turamiz. Va nihoyat uzoq kutilganidan so'ng suv tortish mashinasi ham yetib kelib ish boshladi. Shu o'rinda haqli savol tug'iladi. Nahot mana shunday aholining ijtimoiy muammolari faqat tasvirga olish guruhi kelgandagina hal etish bo'yicha choralar ko'rilsa. O'ylaymizki, fuqarolarning haqli e'tirozlariga sabab bo'layotgan bu muammo tez fursatda hal etiladi. Dilfuz Ahmedova, Doniyor Aliyev, Andijondan. Yoshlarni ma'naviy yetuk shaxs qilib tarbiyalash kechiktirib bo'lmaydigan vazifadir. Bu yo'lda milliy yuksalish va o'zlikni anglash muhim hisoblanadi. Milliy g'urur to'g'risida so'z borar ekan, bu masalaning nozikligini hech qachon unutmaslik zarur. O'zbek xalqining hali yozish kerak bo'lgan dunyo sahifalarida oltin harflar bilan bitishi lozim bo'lgan sahifalari ochiq turibdi. Vatan tuyg'usini shakllantirgan xalqgina oldiga qo'ygan ezgu maqsadlarga yeta oladi. Muxbirimiz Aisha Xushnazarova mavzuni davom ettiradi. Mani elim, elatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim. Qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. O'zbek o'z-o'ziga bek xalq. O'zbekiston xur mamlakat. Nomiga munosib bo'lish uchun ham birinchi navbatda xalqning milliy g'ururi shakllanishi muhim. Bu borada yurtdoshlarimiz bir-biriga o'rnak bo'lishi kerak emasmi? Ammo mahalla yoki qishloqda biror odam mamlakat bayrog'ini uyiga ilib qo'ysa yoki yurtni madh etsa, uni paxtakorga chiqarib sazoyi qilayotganlar ham shu millat vakillari. Afsuski, mamlakat madhiyasini har bir o'zini o'zbekman degan yosh u qari faxr bilan kuylashi uyatli ish emas.
Bundan bir necha yil avval jamoatchilik faoli matbuot anjumanida davlat tashkiloti vakilidan o'zbek tilida gapirishni talab qilgan edi. Tarmoqni yarmi uni qo'lladi, yana yarmi esa til bilmaslik yomon ekanini ro'kach qilib asosiy masaladan chetga chiqib ketdi. Ular O'zbekiston hududida bo'lgani uchun o'zbek tilida gapirish millatdoshlarimizga hurmat ekanini tushunishni istashmadi. Yoki yaqindagina Qatar bilan bo'lib o'tgan o'yinda futbolchilarimizga biroz omad yetishmadi. Xalqimizning aksariyati esa ularni avvalgi g'alabalarini esdan chiqargan holda turli haqoratli so'zlar bilan so'kishgacha bordilar. Xalq qachon birlashadi? Aslida millat birdamligi har bir vaziyatda muhim sanaladi. Bunda esa millatimizga nisbatan faxr tuyg'usi sanalgan milliy g'ururning o'rni beqiyos. U qayerdan yoki nimadan boshlanadi? Milliy g'urur farzandlar tarbiyasida vatan senga nima beradi emas, balki avval sen vatanga nima bera olasan degan savolni o'rtaga qo'yish, buyuk allomalarga munosib avlod bo'lish, o'zligini dunyoga namoyon etishdir. Milliy g'urur bayrog'imiz, gerbimiz, madhiyamiz, o'zbekona qadriyatlarimiz, urf-odatlarimizni muqaddas deb bilishdir. Milliy g'urur chet el davlatlarida o'zimizni munosib tutishimizda, hurmatimizni saqlashimizda, o'zbeklarga qora ishchi sifatida emas, intellektual salohiyati yuqori bo'lgan millat sifatida qarashlari uchun harakat qilishimizda. Milliy g'urur ayol qizlarimizni ibo hayosida, pul uchun o'zlarini har kimga munosib ko'rmasliklarida, bundan or qilishlarida. Milliy g'urur erkaklarimizni bir so'zliligida, oriyati va vijdonida, vatan himoyasida hamisha hozir ekanligida. Aslida hammamizning qonimiz, jonimiz bir ekanligini tushunishimiz milliy g'ururdir. Ayni payt o'ylash, tahlil qilish payti keldi. Agar biz milliy g'ururimizni hozirdan yuksaltirmasak, boshqalardan hurmat talab qilishimiz nechog'lik to'g'ri? Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Kelgusi dasturlarimizga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.